Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. 8-martamiz bilan. Rahmat. O'tiring. Men odamlar bolalarga o'xshab bittagina gul ko'tarib kelganimda gul so'lib qolar. Yana buni sug'ormay beraverdi sovug'iga. Manki jong'oq, keyin mana turshak, bu jurangizga foydali. Keyin qurt mana. Bu ham qurg'on, yaxshisi bu ham. Keyin mana домашний tuxum bu. Ichi sariq, to'q sariq bo'ladi-ku домашний tuxum. Bu ham o'zimiz tovuqniki bu 5 tagina qolgan, ikkitasini so'yib dedim. Bu nodiringan suti bu. Mana чеснок ka aralash yetar yetar och qoringa ichsangiz gijjangiz tushiradi. Keyin bu chakki, bu chakki betingizga sursangiz bo'ladi bundan. Betingizga ajinlangiz, o'girlangiz ketkazadi-da bu. Keyin ozgina suvga aralashtirib boshingizni yuvsangiz ham bo'ladi. Qayzg'oqlarni ketkazadi. Keyin buni ya bu sizga tegishli emas. Bundan hammasidan yana vaqtida parfyumeriya sifatida foydalanganda. Men sizdan shunaqa sovg'a kutdimmi? Qiz bolaga ham shunaqa sovg'a beradimi, O'tkir aka? Xafa bo'lmang, man asosiy sovg'am.